Assalomu alaykum. Bilasizmi? Agar siz hayotingizda men qilolmayman desiz, siz to'g'risiz. Agar siz hayotingizda men erisha olaman, men qila olaman desiz ham, siz to'g'ri bo'lasiz. O'shaning uchun maksimal darajada o'zimizni, ichimizni, ongimizni o'zgartirib, men qila olaman deb fikrlab yursak, xudo xolasa biz hamma narsaga erishamiz. Bilasizmi, yana bitta narsa, biz odamzod uch xil bo'lamiz. Birimiz eshitamiz, hozir gapirilgan gapni eshitamiz va esdan chiqarib yuboramiz. Ikkinchimiz eshitamiz, eshitganimizdan keyin analiz qilamiz, yaxshi gapirdi deymiz. Keyin bir imkoniyat bo'lsa, shu narsani ishlatib ko'raman deymizda, vaqt o'tadi, esdan chiqadi. Faqatgina 3%imiz eshitamiz, bugun eshitamiz va bugun maksimal darajada o'zimizni o'zgartirib harakat qilish boshlaymiz. Hammamizga shu 3% ichida bo'lib qolishni niyat qilib qolamiz. Assalomu alaykum.